Aleykum. Buram quyosh. Manga tushyapti ayniqsa. Nima tashimoqchimi? Mana bu kiyim tashiydigan joyga etik. Voy, etik. Qo'lqop, shapka, shunaqa narsalar. Tashadim. Shunaqa. Musorga tashimaydi-da, yoqqa tashiydi. Kerak odam oladi. Maqsa qiladi. Yo'q, qufluq. Men. Bu narsadan. Yo'q, ketamiz. Yo'q, ketamiz. Hozir nima tashiysiz? Assalomu alaykum hammaga. Xayrli tong. Xayrli kun dedim. Kech hozir. Xullas. Biz ko'chaga chiqdik. Kun iliq. Kun vaqti bahor, bahor. O'tgan kelganmiz, ustimizda qolardi, ha? Oldingda surilgan suv. Biz bu shaharga kelganimizga 1 yil bo'ldi, ravna. Ravna 1 yil bo'ldi va kecha rosa zerikib ketdik. Anoda bir uyda almashtirish haqida bir hangoma bo'ldi bizda. Kecha o'shaning uchun uylarni internetdan ko'rsa bo'lmasmikan? Sen bo'lardi, katta sanjar ekan. Saytlarini qidirib, ko'rib, polni uy tanladik kecha. Bittasi rosa yoqdi. Nimasi yoqdi? Bittasi rosa yoqdi. Ikkita xona edi-da, katta-katta xonalari. Balkoni ham bor edi. Hammasi joy-joyda, bitta rakvinasi yo'q edi dushda. Xullas, bugun bozor kuni Sanjar akam gaplashdi. Boya SMS yozdi, endi bu yerda makler makler nimalari bor-da? Agentliklari bor. Uy topib, oldi sotdisi bilan shug'ullanadi. Biz o'shalar bilan gaplashdik Sanjar akam. Hozir makler agentligiga ketyapmiz. Uyni o'ziga bormayapmiz, maklerga ketyapmiz. Makler bizni uyga boradi. Va shart-sharoitlarni tushuntira, narx-navo, narx-navosini biz ko'rdik. Yana buyoqdan ham boshqa ma'lumotlar olamiz, agar bizga ma'qul kelsa, ko'rsak, qulay bo'ladigan bo'lsa, ma'qul keladigan bo'lsa, ko'chamiz. Ko'chamiz bir haftada. Shu, hozir ketyapmiz. Qayerga boraman deydi. Biz Budon soyiga kirib keldik. Nima deydi? Kirib chiqdik. Ketib qoldi. Egasi boshqa odam bor ekan. Xullas. Ketdi. Bizga yarim soatda boraman deb. O'zi yo'q bugun kelmaydi dedi sherigi. Shu, endi ketyapmiz o'zimiz. Prosta. Sayr. Sayr qilib ketyapmiz. Bolalar bog'chasi, qaranglar. Bolalar bog'chasi. Mana qaranglar, bolalar bog'chasi. Rusa chiroyli ekan. Rusa chiroyli, qaranglar. Sentaditos en la arena y tú bailando me sirena. Esta noche somos tú y yo. Dale rumbo, mami, con esa burrito dueña del barrio. Mana biz mana shu joyda ko'rganmiz. Mayta joy bor. Mana yerda nena chekkan. Mana shu uy. Mana shu uyni ko'rganmiz. Stoyankasi yo'q degan mana. Stoyanka yo'q. Stoyanka yo'q. Eplab qo'yib ketaveradi mashinani. Mana shu uy. Ichini ko'ra olmaymiz endi. Egasi yo'qmi? Bir yüzüm küçük yazın mı? Isız yerdi, iyi. Sevgim. Kalem var buraya yakın ya. Estamos rodando.
Majbur lan. Исходный год. Так что год. Qalaslar, yaxshimisizlar? Xayrli tong, men ishga ketyapman. Bizda bahor. Bahor, rosa bahor bizda. Plus gradus. Minus bo'lib ketmasa agar. Plus issiq, yaxshi havo. Sizlarda qor yog'ibdi-ku. Rosa havasim keldi. Yana bizda ham qor yog'ishini xohladim. Kurup. Xullas hozir ishga ketyapman. Bugun dushanba kuni. 20-nechinchi yam. 22-mi? Yigirma beshinchi yanvar ekan. Hozir kalendarda ko'rib oldim. Har kuni ko'raman, esimdan chiqib qoldi-da boya. Xullas 25 oyda tugashiga ham ozgina qoldi. Ishga ketibman o'g'ilga. Mazaq bishlaymiz.
Instagram'da. Bitta o'zbek, koreyski, unaqa, unaqa deb rosa maqtadi. Ko'raychi desam, arzon rosa. Qanaqa bo'lishi mumkin? Unaqa zo'r bo'lishi mumkin arzon narsa dedim-da. Oldim. Mana hozir ishlatib ko'rayapman. O'zini tabiiy yuzdan sal yaxshi bo'ldi. Tonalkaday anovi nima deydi? Tonalkaday zo'r qilib ko'rsatmadi yuzni. Tonalka tiniq qilib ko'rsatadi-ku. Unaqa ko'rsatmadi, shunchaki sal toni tekisroq ko'rindi. Qorong'ida turuv kamera. Bilmadim. Farqini sezmadim, salgina farqini sezdim, salgina oqardi yuzim. Ha, keyin sizlarga aytmoqchi edim qizlar. Oldim men sizlarga ko'rsatib, ana bu nima oluvdim-ku. Ugriga qarshi nabor koreyski. O'shani foydasi bo'ldimi, yo'qmi deb video chiqaring deyishganda bir ikkitasi. Men chiqarmadim unaqa video, lekin aytmoqchimanki, u kremlarni komplekt bir haftada tugadi, rovna bir haftada tugadi. Birinchi toneri tugadi, keyin serumi tugadi. Yana nimasi bor edi o'zi? Ishqib shunaqa bo'lib tugadi. Bir haftagina yetdi, u ugrilar ketdi demayman. Ugrilar yana qayta ko'p chiqdi. Uni surtganimga yana ham chiqdi ugri. U tugagandan keyin men o'zim oddiy 2000 vonga olgan, 2 dollar, 2 dollar bo'ladi pulda, 2 dollarga olgan. Nimaga klenzerimga yuzimni yuvdim, undan keyin ugri ketdi. 2000 von, 2 dollar. Ama 22-24 dollarga u ugri ketkazadigan kremlari kompleksini zakaz qilgan edim. U kremlar nima edi? Lechebni edi. Dorilar desa ham bo'ladi, lekin ular ketkazmadi, lekin 2 dollarli oddiy, juda oddiy klenzer yuzimni ketkazdi. Undan keyin yuzim tiniq bo'lgandan keyin men yog'li yuzlar uchun maxsus oziqlantiruvchi krem olgan edim, kunduzgi krem. O'shani qani shuni surtsam yana chiqarmikan ugri dedimda. Yana ishonch hosil qilish uchun o'sha kremni surtdim, ugri chiqdi 5ta qizlar, mana. Mana bu yorimdan chiqdi, mana bu yorimdan chiqdi, mana bu yorimdan, mana. O'shandan keyin chiqdi hozir. Endi u kremni ishlatmayapman, tashiyman musorga endi uni, chunki tushmadi yuzimga. Qizlar, tushmadi. Umuman krem ishlatmayman, faqatgina ko'z krem ishlatyapman endi faqat. Endi oldin ishlatgan ko'z kremimni zakaz qilaman, ANK degan ko'z kremimni zakaz qilaman, o'shani butun yuzimga surtmoqchiman. Xullas, mana bu CC krem. Kim ishlatgan bo'lsa yozsin, foydasi qanaqa, chiroyli ko'rsatganmi sizlarda, qanday turgan, kommentariyda qoldiringlar. Men surtdim, bilmadim. Yuzim hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi, balki yana hozir endi ishdan keluvdim-da, o'shaning uchun balki juda quntiqib bo'yim surtmagandirman yuzimga, lekin nima?
Koreyler ikkita paraşok zakaz qilganlar 10 kilodan 20 kilo. Mazza qo'shdi menda. İkkita. Sal o'tirib. Doldirlanmasa qilganingni turardi endi. Doldir. Muncha qo'ymaysmani? O'zi bilmaydi. Nima deyapsiz, miya zayinib. Ha? Qora qoshli xunuk yigit. Pulumuz yetmaydi, deb aytmaydi. Nima qilasan? Sassiq deb aytadi. Ha, yulduz Usmon o'yim aqlli xotinni. Qarayla kecha zakaz qilgan chekindan hozir endi suraydisini zakaz qilasan jar ekan. O'zi uchun bu. A bu men uchun. Buni men kechqurun yedim 12 da. 12 bo'layotganda buni Sanjar akam yeydi, qarayinglar. Qarayinglar qanaqa. Qarayinglar. Menga bordi. Chekinchilarga bitta idea keldi. Sun solmas. O'zingsan sun. Qarayinglar. Juda ko'p gapiradi. Mana Karam, ismi kim? Mana u Turp. Yashib oldi. Turpda ahvolini qarayinglar. Lablariga o'xshaydi. Yog'imni ishtaha sevdim. Rahmat. Mana buni qarayinglar. Mandarinlar yomon bo'lib qolgan, turib, tushunchasini tashlaymiz. Mana bu meni yangi makasim. Eslaringda bo'lsa oluvdim, bir marta ham kiymadim, bir marta dona kiydim. Lekin oyog'im og'ridi rosa. Qayeridir og'ritdi, maneri yoki bo'lmasa mana bu yeri. O'shaning uchun hozir mana bu oyoq kiyim katta qiladigan. Shunaqa Sanjar akamniki bu. Shuni taqib qo'ydim hozirgina. Katta bo'lsa bo'ldi. Salgina katta bo'lishi kerak. Katta bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa tashiyman buni ham musorga. Bilmayman nimaga. Malamerkada bu. Nima og'ridi oyog'im kelgan. Mana bu karokkasi uni oyoq kiyimni tashiymiz. Mana bu to'llach kiyim bilan hozir musorga tashishim kerak. Ko'chaga ketayotgandim. Havoni qaranglar. Qor yog'gan, ko'rsalaring kecha, shu paytgacha bahor edi, keyin birdan sovib ketdi havo, rosa sovib ketdi, minus o'tib ketdi. Bugun yaxshi, lekin qaranglar, qorda mana issiq qor bor. Kecha yog'gan. Stol chiqarib qo'ydim endi kompyuterni. Qanday tashlayman bu yerga? Xullas tashladim. Hozir bankka ketyapman. Bankomat. Bankomatga naqd pulimni kartaga tashish uchun. Xullas. Bitta ish tashlaganimda yerda naqd pul beruvdi. Kam naqd pul beruvdi. Bir kunlik ish haqqi zavodda 8 soatlik ish haqqi 69760 won bo'lsa, u ishda menga naqd pul 65000 won beruvdi. O'sha naqd pulga o'zimni pullarimni qo'shib 72000 bo'ldi. O'shani hozir kartaga tashlamoqchiman. Sanjar akam. Sanjar akam yetgan pullarga qo'shib qo'ymoqchiman, chunki sizlarga narsa olaman dedim-ku, o'shani zakaz qildim. Ertaga keladi shanba kuni. Xullas, Sanjar akamdan qarz bo'lib qoldim va naqd pulni solishim kerak. Naqd puldan tashqari 104444 won qarz bo'ldim Sanjar akamdan. Uni endi seshanba kuni tashiyman. 72 mingni hozir tashiyman, u naqd edi. O'shani faqat borib tashsam bo'ldi. Abruzi to'lmaysa, seshanba kuni men ishlagan pullarim tushadi. O'shandan seshanba kuni Sanjar akamga tashiyman qarzimni. Keyin yana qolgan
olishim kerak bo'lgan narsalarni davomini olaman. Seshanba kuni zakaz qilaman, to'g'riroq. Xullas. Sizlarga aytdim-ku, ko'p bir narsa olmoqchiman. Keyin sizlarga aytmoqamdan keyin dedim-ku, o'sha narsani zakaz qildim, undan tashqari yana qo'shimcha ko'p narsa olishim kerak. Mana o'sha narsani zakaz o'sha narsani zakaz qildim, qolganini pulim tushgandan keyin zakaz qilaman. Shu. Qaranglar. Sovuq. Qo'lim muzlab qoldi, qattiq muzlab qoldi qo'lim. Вообще sovuq. Mana narsa sotib pishiradigan joy. Mana bankomat yo'lda bu tomonida edi, yo'ldan o'tdim. Juda sovuq, juda qo'llarim muzlab qoldi. Mana bu yerda naqd pul qiladigan bankomat ham bor. Xullas. Kekot. Mana bank. No help bank. Qo'llarim muzlab qoldi. Kamchatikam pishirdim. Bugun kechki ovqatga kartoshka fri. Bugun ishlamadim, dam oldim. Mana ketchup. Ketchupni men qog'ozli stakanni yirtib soldim, chunki tuz soladigan idishchalar hammasi band edi. O'shaning uchun mana shuni ko'p qilib soldim. Ketchupga botirib yemoqchiman. Xayrli kun qizlar, qalaysizlar? Xayrli kun emas, xayrli kech bizda. 7:30. Ko'p ko'rinmay ketyapmanmi? Vaqt yo'q. Video montaj qilishga. Kunlik videolar olyapman, lekin aynan video tayyorlamaganman. Xullas, cho'milib chiqdim hozir. Sochimni nima qilmoqchiman? Quritmoqchiman. Sprey sepdim. Qizlar, yaqinda utyugim buzildi. Ichida qanaqadir sim uzilgan bo'lsa kerak. Tegmay qolardi, uchib qolardi. Oxiri tashadim utyugimni. Hozir utyugim yo'q, o'shaning uchun bugun ana qilmoqchiman sochimni. Endi mana sprey sepib quritib, quritgandan keyin
nima qilmoqchiman? Jingalak qilmoqchiman chunki uchugim yo'q. Ertaga hafta oxiri bo'lgani uchun erta shanba bozor, bugun ishlamadim, bugun uyda bo'ldim, polni uy yig'ishtirdim, kir yuvdim, montaj qildim, bir nimalar qildim bugun. Keyin haftadan yana sizlarga aytganimda bir nimalar olmoqchiman dedim. O'shalar ichida sochimni uchugi ham bor. Chunki uchuk yo'q edi ichida, spiskada yo'q edi uchuk, lekin tashiganimdan keyin uchuk olishim kerak, o'shanga ham pul ajratganman. Xullas, uchukni keyingi hafta olaman. Qizlar, keyin sezgan bo'lsalaring, sochim rangi o'chib ketgan. Hozir sochim qizilmas. Qip qizilmasdi, sarpal qizil bo'lishi kerak, lekin mana tomirlarda umuman qolmagan rang. Hozir qurtmoqchiman sochimni. Nasıl?